Men paydo bo'lgan kun quvonchga to'ldi. Dunyoda eng baxtli inson ular bo'ldi. Men uchun bariga ko'nikdi, ko'ndi. Shu ikki insonni asrashim kerak. Otam deb, onam deb yashashim kerak. Suyunsam mendan yuz chandon suyungan, kuyunsam ichi ming vayron kuyungan, ne topsa bolamga deya ilingan, shu ikki insonni asrashim kerak. Otam deb, onam deb yashashim kerak. Ko'ziga ko'rinib mitti bir odam, qo'yganim chog'ida ilk bora qadam, bu meni dodam deya erkalar har dam. Shu ikki insonni asrashim kerak. Otam deb, onam deb yashashim kerak.